Videoni boshlashdan oldin like bosishingizni so'rab qolamiz. Agar kanalda mehmon bo'lsangiz, albatta kanalga obuna bo'ling. Salom muxlislar. Ushbu videoda ona bag'ri dunyodagi eng xavfsiz joy ekanligini ko'rsatuvchi suratlar ko'rsatilgan. Ona va bola o'rtasida maxsus rishta bo'lib, uni nafaqat insonlar, balki jonivorlar ham his etadi. Tadqiqotlar esa itlar ulg'ayganida ham onasini tanishini ko'rsatgan. Ona mehri insonlar va jonivorlarga iliq tuyg'ularini baxsh etadi hamda o'zini xavfsiz his etishga undaydi. UzVideo TV kanali buni isbotlovchi suratlar bilan bo'lishdi. Marhamat tomosha qiling. 1. Jajji Shirintoy kuchukcha. Ikkinchi 21 yoshdagi qiz onasi bilan Rojdestvoni nishonlamoqda. 3. Hammaga ona kerak va har doim nomli surat. 4. Ona bilan cho'milish. 5. Hech qachon unutilmaydigan kun. U barcha mashaqqatlar ortda qolib, diplom olganida juda xursand bo'lgan edi. 6. Men uni yaxshi ko'raman va u menga qilgan barcha ishlari uchun minnatdorman nomli surat. 7. Turmushga chiqayotgan qiz onasi bilan. 8. Ona qorni eng yaxshi yostiq nomli surat. 9. To'ydan keyin onasini quchoqlayotgan yigit. 10. Onam bir o'zi kuchli, mustaqil ayol sifatida rasmga tushmoqchi edi. Men unga bu ishni bir o'zi qila olmasligini eslatmoqchi bo'ldim. Nomli rasm. 11. Juda yaxshi ona. Onikkinchi ona quchog'i eng yaxshi joy nomli rasm. 13. Ona bilan tushgan sevimli surat. 14. Echki Charlie bolasi bilan. 15. It va uning bolasi 4 yil farq bilan. 16. Ona oldida uxlash har doim yoqimli. 17. O'quv lageri bitiruv kechasida onasini quchoqlamoqda. 18. Ona quchog'ining iliq tafti. Qadrli muxlislar, agar video onangizning jannatmakon quchog'ini eslatgan bo'lsa, like bosishni unutmang.